Olamlar, assalamu aleyküm aziz vatandaşlar, aziz dostlar, aziz YouTube tomoshabinlari, aziz muxlislarim. Sizlardan iltimoski, meni qo'shiqlarimga bittadan like bosib, bittadan kommentariya yozsangizni iltimos qilib so'rayman sizlardan. Sizlar meni qo'llab-quvvatlaysizlar, nasib bo'lsa inshaalloh. Sizlarga ham duo qilyapman. Allohimdan aziz vatandoshlarim, aziz do'stlarim. Mana shu Anvar akamni qo'shig'ini yaxshi ko'raman. Musiqalarini olib, oddiy men she'r yozib, bastalab ummaga tarqatganman, bitta-bitta qo'shiqlarini. Mana shu Anvar akamni yaxshi ko'raman. Har zamonda telefonlashib turaman. Go'h-go'hida ko'rishib turamiz. Anvar akamni mening eng yaxshi ko'rgan ustozim bo'ladi. Ham muxlisiman. Ham shovurdiman. Az vatandaşlar, aziz YouTube tomoshabinlari, aziz muxlislarim, sizlardan iltimoski, kanalga yozinglar, bittadan ayamay like bosinglar. Telefonni chiqarasizlar, YouTube'ga kirasizlar, qanday videolar chiqadi, mana yomon bir videolar chiqadi, shunga bir like bossa sizlarga, unga like bosmanglar yomon videolarga, yaxshi videolarga, meni qo'shiqlarimga like bosib, meni qo'llab-quvvatlashingizga degan umiddaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat sizlar uchun aziz vatandoshlar, aziz do'stlar, aziz muxlislarim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar hammalaringiz.